Termiz shahrida xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev sessiyani ochiq muloqot tarzida o'tkazishni taklif qildi. Haqiqiy ahvolni gapirgan odam bizga do'st. Uchrashuvimiz hamma masalalarni joy-joyiga qo'yish bo'yicha samarali bo'lsin, dedi mamlakatimiz rahbari. Ta'kidlanganidek, Surxondaryo viloyati katta iqtisodiy va ijtimoiy salohiyatga, ulkan tabiiy resurslarga boy bo'lib, mamlakatimiz hayotida munosib o'rin egallab, ko'pgina soha va yo'nalishlar bo'yicha yetakchi hisoblanadi. Qator sanoat korxonalari, zamonaviy infratuzilma obyektlari, yirik ishlab chiqarish quvvatlari aynan mana shu viloyat hududida joylashgan. Prezidentimiz foydali qazilmalarga boy, 3 martagacha hosil oladigan tabiiy sharoitga ega, aholisi mehnatsevar Surxondaryo viloyati salohiyatining hali 10dan 1 ham ishga solinmaganini qayd etdi. Aholi jon boshiga yalpi hududiy mahsulot mamlakatimiz ko'rsatkichidan 2.3 barobar, xizmat ko'rsatish 2 barobar, sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish va eksport qilish 8 barobar kam ekanini ko'rsatib o'tdi. Toza ichimlik suv bilan ta'minlash darajasi 54% ekani tanqid qilindi. Shu kabi masalalarni hal etish, viloyatni har tomonlama rivojlantirish maqsadida 2019-2020 yillar uchun umumiy qiymati 23 trillion 632 milliard so'm bo'lgan 649ta investitsiya loyihalari rejalashtirilgan. Bular doirasida 2.2 milliard dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish, 11.500ta yangi ish o'rinlari yaratish mo'ljallangan. Bundan tashqari, Surxondaryoning o'ziga xos iqlim sharoitlari va imkoniyatlarini chuqur o'rgangan holda viloyatni 2030 yilgacha kompleks rivojlantirish bo'yicha konsepsiya ham ishlab chiqilmoqda. Prezidentimiz xorijdan investitsiya olib kelib, zamonaviy korxonalar tashkil etish, yangi ish o'rinlari yaratish, aholi va mahalliy byudjetlar daromadini ko'paytirish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Qayd etilgandek, har bitta islohot odamlar dunyoqarashida katta o'zgarishlar qilayotgani rost. Mamlakatimiz rahbari uchrashuv chog'ida oilalar mustahkamligi va farovonligi, farzandlar tarbiyasi, ularning baxtli istiqboli har narsadan ustun va muhim ekanligini qayd etib, ayollarga e'tiborni kuchaytirish, maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi singari qator tarmoq va yo'nalishlarni rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratdi. Yig'ilishda tashkiliy masala ko'rildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo viloyat hokimining iqtisodiyot va tadbirkorlik masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari vazifasida ishlab kelayotgan To'ra Bobolov nomzodini viloyat hokimi lavozimiga tavsiya qildi. To'ra Bobolov mehnat faoliyatini viloyat davlat mulki boshqarmasida hisobchilikdan boshlagan, keyinchalik savdo-sanoat palatasi hududiy boshqarmasi boshlig'i lavozimlarida ishlagan. Xalq deputatlarining qo'llab-quvvatlaviga ko'ra, To'ra Bobolov viloyat hokimi etib tasdiqlandi. Yangi rahbar Surxondaryoning iqtisodiy ijtimoiy sharoitini yaxshi bilishi, hudud aholisi, tuman hokimlari va sektor rahbarlari hamkorlikda belgilangan vazifalarni to'la bajarishga ishonch bildirildi. Viloyat hokimi zimmasiga kamchiliklarni bartaraf qilish, barcha soha va tarmoqlarni rivojlantirish bo'yicha belgilangan dasturlarni hayotga izchil joriy etish va ularning samaradorligini oshirishga yo'naltirilgan dolzarb va istiqbolli chora-tadbirlar belgilash vazifasi yuklatildi. Sessiyada so'zga chiqqanlar prezidentimiz nutqida Surxondaryo viloyatini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishning eng muhim ustuvor yo'nalishlari har tomonlama chuqur tahlil etilib, kelgusidagi dolzarb vazifalar aniq belgilab berilganini, viloyat ahli bildirilgan fikrlardan zarur xulosalar chiqarib, islohotlar samarasini yuksaltirish, barcha soha va tarmoqlar bo'yicha qabul qilingan dasturlarni izchil amalga oshirish uchun astoydil mehnat qilishini ta'kidladilar. Iqtisodiyotni rivojlantirish uchun kerakli yangiliklar allaqachon yaratilib, sinalib, hayotga tatbiq etib bo'lingani bor gap. Faqat shu ilg'or texnologiyalarni o'rganish va mamlakat tajribasida qo'llash lozim. Bugun yurtimizda ana shu prinsip asosida samarali tashabbuslarga qo'l urilmoqda. Raqamlar, natijalar qog'ozda emas, amalda o'z ifodasini topyapti.
Bunga esa misollar ko'p. Masalan, ko'rib turganingiz Surxondaryo viloyatining Termiz shahridagi Zif tekstil korxonasi. E'tiborlisi, davlatimiz rahbarining hududlariga qilayotgan tashriflari davomida bu kabi ulkan loyihalar hayotda haqiqatga aylanmoqda. Prezidentimiz tashrif asnosida ushbu korxona faoliyati bilan tanishdi. Aksariyat xotin-qizlar mehnat qilayotgan tikuv sexida birgina shu yilning o'zida 29 million dollardan ortiq mahsulotni ishlab chiqarish maqsad qilingan. Buning 9 million dollarga yaqini xorijga eksport qilinadi. Kelgusi yilda ishlab chiqarish hajmi 38 million dollardan ortadi. Mamlakatimiz rahbari korxonada qo'llanilayotgan texnologiyalar va mahsulotlar sifati bilan qiziqdi. Faqat xomashyoni sotishga asoslangan iqtisodiyotning kelajagi qanday salbiy holatlarga olib kelgani haqida tarixda misollar ko'p. Prezidentimiz o'z fikrini bildirar ekan, masalaning shu jihatlariga e'tibor berdi. Mamlakatimizga investitsiyalarni kengroq jalb etish, klaster usulida ish tashkil etishning o'ziga xos murakkabligi. Buning uchun tajriba muhimligi qolaversa, innovatsion iqtisodiyotning afzalligi, ish o'rinlari sonini oshirish yuzasidan tavsiyalarini aytib o'tdi. 2018-yil 41 million dollar qishloq xo'jalik mahsulotlari eksport qilgan bo'lsak va bu yilda 2019-da 60 million dollarga yetkazmoqchimiz. 2020-yilda loyihani mo'ljal qilib turibmiz va bu loyihamizda Termiz va Muzrobot tumanlarida yerni klaster shaklida paxta yetishtirish. Bu bilan biz hozirgi yangi loyihamizga 35 million dollar AQSh dollarida investitsiya qilishni ko'zda tutganmiz va umumiy yer ekin maydonimiz 11 ming gektar bo'ladi. 11 ming gektar paxta ekamiz. Joylashadigan korxonamiz joyi 15 gektar bo'ladi va yiliga 35 ming tonnagacha chigit olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. 4 mingta ishchi o'rni yaratamiz bu bilan. Prezidentimiz bizni korxonamizni tanishdi, o'zlarini maslahatlarini berdilar bizlarga va bundan juda ham xursand bo'ldik. Shu o'rinda yana korxona haqida. Bino o'rnida avval tashlandiq inshoot bo'lgan. Tashabbuskor tadbirkor nol xarid qiymatida investitsiya kiritish sharti bilan bu yerni ko'rkam qiyofaga keltirdi. Hozirda korxonada 600 nafar ishchi mehnat qilyapti. Bu raqam shu yilning iyunida sex to'liq ishga tushgach 1000 nafardan ortadi. Tadbirkor bu bilan cheklanib qolmoqchi emas. U imkoniyatlar davridan to'g'ri foydalanib, yaxshi natijalarga erishish niyatida. Tashrif asnosida viloyatning iqtisodiy salohiyatini yanada rivojlantirishga qaratilgan qator loyihalar, bugungacha bajarilgan va istiqboldagi rejalarga oid taqdimotlar ham o'tkazildi. Davlatimiz rahbari ushbu tashabbuslarga ham e'tibor qaratdi. Ma'lum bo'lishicha, Surxondaryo viloyatida to'qimachilik va tikuv-trikotaj sanoatini rivojlantirish bo'yicha dastur ishlab chiqilgan va uning qiymati 121 million dollardan ortadi. Viloyatda 649 ta investitsiyaviy loyihani amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Bularning qiymati 2 milliard 81 million dollardan ortadi. Natijada 11,5 mingga yaqin ish o'rni yaratiladi. Shuningdek, taqdimotlarda turli xil qurilish materiallarini ishlab chiqarish bo'yicha amaliy loyihalarni ham ko'rish mumkin. Viloyatda yaqin kunlarda ko'plab korxonalar ish boshlaydi. Bu haqda davlatimiz rahbariga tadbirkorlarning o'zlari ma'lum qilishdi. E'tiborlisi, ularning aksariyatida noan'anaviy va talab yuqori bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqariladi. Masalan, qamishdan mebel ishlab chiqarish yoki granit toshlarini kesish va qayta ishlash klasterlari bo'yicha taqdim etilgan loyihalar avvalo import hajmini kamaytiradi va eksport imkoniyatlarini kengaytiradi. Bu kabi korxonalar Termiz shahri va Sherobod tumanlarida tashkil etiladi. Taqdimotlarda mamlakatimizning xorijiy davlatlardagi elchixonalari ko'magi bilan mamlakatimizga jalb etilayotgan investitsiyalar hajmi va loyihalarning ahamiyati ham ko'rsatib o'tilgan. Xususan, Avstriya, Yaponiya, Afg'oniston va Tojikistondagi diplomatlarimiz chet ellik tadbirkorlarni mamlakatimizga taklif etishmoqda. Prezidentimiz viloyatdagi iqtisodiy holatni yanada yaxshilashga qaratilgan loyihalarning har biriga alohida e'tibor berdi. Investorlarning maqsadi va takliflari bilan qiziqdi hamda ayrim masalalar yuzasidan mutasaddilarga topshiriqlar berdi. Shuningdek, Termiz shahrini obod qilish, ko'p qavatli uy-joylar qurish ishlari bo'yicha taqdim etilgan rejani puxta o'ylash, takomillashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Tashqi ko'rinishdan ulkan yuk mashinasini eslatuvchi ushbu qurilma aslida ko'chma mobil kinoteatr bo'lib, buni ishlatishga bor yo'g'i 30 daqiqa kifoya bo'ladi. Ya'ni bu vaqt oralig'ida ushbu qurilmaning eni 6 metrgacha kengayadi hamda bemalol 80 nafar tomoshabinni sig'dira olish imkoniga ega. Taqdimotlar davomida prezidentimizga o'ziga xos ushbu innovatsion loyiha ham tanishtirildi. Ko'chma mobil kinoteatr haqiqatdan ham juda qulay. Ayniqsa, yurtimizning eng chekka hududlarida ham kino namoyishlarini bemalol tashkil qilish mumkin. Davlatimiz rahbariga ushbu mobil kino qurilmaning afzalliklari haqida ma'lumotlar berildi. Shu yerning o'zida ajdodlarimizning boy ma'naviy merosini o'zida ifoda etgan milliy kinofilmdan parcha ham namoyish etildi.
Odamlarning dam olishi, madaniy hordiq chiqarishda bu kabi ko'chma kinoteatrlarning o'ziga xos o'rni bor. Ayniqsa uzoq manzillarga borish madaniy tadbirlarini tashkil qilishda zamonaviy bu kabi qurilmalar ayni muddao bo'ladi. Davlatimiz rahbari mavzuning ayni jihatlariga e'tibor qaratib, uni yanada rivojlantirish taklifini qo'llab-quvvatladi. Umuman olganda prezidentimizning oltin vohaga qilgan ushbu tashrifi shubhasiz har bir surxondaryolik hayotida ularning orzu maqsadlari ro'yobida yangi sahifalar ochdi. Shuning bilan O'zbekiston Respublikasi prezidentining Surxondaryo viloyatiga qilgan tashrifi o'z nihoyasiga yetdi. Shu kunning o'zida prezidentimiz Termizdan Toshkentga qaytib keldi.